예, 질문이 많네. 예. Assalamualaikum. Siz psixologsizmisiz? Keling-da. Mana shu o'rtog'imiz 10 ta gap gapirsa 7 ta so'kinishdi. Faqat so'kinadi, og'zi yomonda. Qachon so'kindi? Qatto gapirasan bu gapni. Mana, mana, mana. Muammo yo'q. Mayli, qani keling, siz o'tiring. Sizlar chiqib turinglar. Ketdim emas. To'g'rilashadi sani. Ta'sir qilarmikin, nima deysanlar? Bilmadim endi, lekin yaxshi doktor deydi buni. Ha, eng kuchlisi. Davolab borsa? 180 gradus o'zgarib chiqsa. Shunaqa muammolar bo'lsa, uyalmasdan kelavering. Muolajalarimiz bor. Xo'p bo'ladi. Rahmat doktor, rahmat. Boringizga shukr. Boringizga shukr. Do'stlarim, kutib qolmadinglarmi? Ming bor uzr so'rayman. Yuringlar, ketamiz. Yura qolinglar. Men o'tiraman birinchi bo'lib. Do'stlarim, oldiga bu o'tirsin. Gavdasi katta. Biz yigitlar orqada xotirjam ketamiz. Ha do'stlar, bor yo'q, suvatga tur. Ey, men olib kelaman. Men turganda ovora qilmanglar, bir turib. Pul chiqarib xijolat bo'lmanglar. Xafa bo'laman, xafa bo'laman. Hozir olib kelaman. Shunaqa bo'lsa ya. Turdim, chiqib ketaman. Ko'zimga ko'rinma, qaytib men oldimga mayin. Asalimga tayin tur, yo'qoldiyamman men senga. Bo'ldi, bo'ldi. Men nima dedingiz?